Savol. Abituriyentlar bir vaqtning o'zida hadis ilmi maktabi hamda Toshkent Islom institutiga hujjat topshira oladimi? Javob. Ha, abituriyentlarda shunday imkoniyat mavjud. Buning uchun hadis ilmi maktabiga hujjat topshirgan abituriyentlar Toshkent Islom instituti qabul hay'atiga quyidagilarni taqdim etishlari lozim. Rektor nomiga ariza, pasport yoki ID karta nusxasi asli ko'rsatiladi. O'rta maxsus islom ta'lim muassasasini tamomlagani to'g'risidagi diplom va baholar ilovasi nusxasi, 3.5 ga 4.5 hajmdagi 6 dona rangli fotosurat, hadis ilmi maktabi qabul hay'ati tomonidan berilgan tilxat.